andijon boshlab berdi. Ana endi tarkiblarga e'tibor qaratamiz. Bugun uchrashuvda oq libosda, oq qora rangli libosda mezbon OKMK jamoasi. Akrom Komilov, 3-chi Sardor Rahmonov, 4-chi Mirjamol Qosimov, 6-chi Avazbek Olmasaliyev, 7-chi Dilshod Ahmadaliyev, 10-chi Xurshid G'iyosov, 15-chi Aleksandr Xamyakov, Andijon ustozi. Uchrashuv bosh hakami G'ayrat Jurayev, qanotlarda Maksim Nikochin hamda Rasuljon Fozilov ishlashyapti. 4-chi hakam to'pni yetkazib berdi. Sardor Rahmonov bugun Avazbek Olmasaliyev bilan himoya markazida harakat qiladi. Do'stlar, Islom To'xtaxo'jayev diskvalifikatsiya sabab uchrashuvda ishtirok eta olmayapti. Andijonda ham bunday futbolchi bor. Qaysarov bu uchrashuvda jamoaga yordam bera olmaydi. Endi bu diskvalifikatsiyalar o'tgan Toirov oxirgacha kurash olib bordi va Ahmadaliyevni biroz tortib qolgan ekan. OKMKning hujumini ko'ramiz. Chap qanotdan oldinga o'tmoqchi edi jamoa. E'tibor bering. Andijon muxlislariga. Havo sovuq. Deyarli mamlakatimizning barcha hududlarida qor yog'di. Ha, bahorning 3-chi kuni, bahor mana shunday yog'ingarchilik. Endi qor yog'ayotgani yo'q. Stadion tozalanganligi uchun bu yerda unchalik qor nafas sezilmayapti. Aslida yaxshi sharoitda jamoalar o'ynayapti, ta'sir yo'q, lekin havo sovuq. Men aytmoqchi bo'lganim, andijonlik futbol muxlislari baribir Olmaliq shahriga yetib kelishgan, yo'lini qilishgan. Qarang, bir guruh ishqibozlar, fan klub. Bu meni xulosam, dastlabki 10 daqiqadan keyin har ikkala jamoa bu yil chempionatni yaxshi o'tkaza oladi. Birinchi turni o'zida mana shunday boshlar qaytardi, endi uzoqlashtirdi. OKMK hujumni davom ettirish variantlarini qidiryapti. Yana jarima maydonchasiga to'p uzatib berildi, darvoz tomon zarba yo'llandi va Getovka bir amallab to'pni maydon tashqari bilan natijaga erishib bo'lmadi. Ya'ni ayniqsa Osiyo Chempionlar Ligasida bu narsa sezilib qoldi. Shundan kelib chiqib, bu yil jamoa siyosati o'zgardi. Ya'ni sekin-sekin mana pressingga kirishyapti. Bu holat deyarli mana 15 daqiqada endi sodir bo'ldi. Doim ham orqadan orqali bu vaziyatda. Maydon egalari bu safar bir-birlariga to'pni yetkazib beradi. Oybek Rustamov, Sardor Rahmonov bilan o'ngan, o'zi 4 nafar himoyachi bo'lgani bilan Akrom Komilov oldinroqda yordam beradi. Bu yerda Ahmadaliyev ham oldinga o'tadi. Ya'ni qanot himoyachilari qanot vingerlari ortida to'p suradi. Himoyalanayotganda esa mana bunday tarzda qaytadi. Akrom vaqtida ortiga qaytib ulgurdi. Darvozabon bilan o'ynaldi. Javohir Ilyosov. Mana qarang, Buaki ketdi. Endi Buaki nisbatan yoshida, lekin qolgan jamoani tark etganlar ancha yoshi katta futbolchilar edi. Farhod Bekmurodov jamoaga taklif etdi. Endi bu yog'ini mavsum ko'rsatadi. Kecha Nefchi jamoasining yangi legioneri mana o'zini ko'rsatdi. Masalan, aytib o'tdim-ku, OKMK qarashlari o'zgardi. Klub rahbariyati endi yoshlarga ham e'tibor bera boshladi. Tajriba va yoshlar uyg'unligida ish yurdi. Juda katta yo'l turibdi yosh futbolchilar oldida ham. Ular mehnat qilishsa albatta o'z orzularini amalga oshirishlari mumkin. Avvalambor ba'zi o'yinchilarga batafsil to'xtalaman. Bugun darvozabon CSKA klubi vakili Maksim Sarraf ham Andijonga taklif etdi. Andijon va CSKA klublari hamkorligi yo'lga qo'yilgan, demak, o'tganligini mehmonda to'p surayotganligini hisobga oladigan bo'lsak, Andijon mavsumga yaxshi tayyorgarlik ko'ra olgan. O'yinchilar qatorida bor. Nimiri. Keling do'stlar, ikkala jamoa zaxira o'yinchilari bilan ham tanishtirib o'tamiz. OKMKda Vladi Ilhomjon Abdug'aniyev
Demir, Emri, Ilhomjon, Alijonov, Rustamjon, Turdimurodov hamda Armin jamoasi muxlislari uchun Qizilqum bunyodkor o'yini eng zo'ri bo'ldi. Natija nuqtai nazaridan ham hozir yuqoridan himoyachidan to'p qaytdi. Serbiyalik futbolchi vaqt kerak moslashib olish uchun, bu fakt. Lekin yaxshi o'yinchi uchun qandaydir daqiqalar yetardi. Ammo baribir Andijon himoyasi gollar urgan futbolchi bugun hujum markazida ikkinchi taymda to'liq 45 daqiqa unga imkoniyat berilyapti. Mana o'zini ko'rsatish uchun fursat, imkoniyat, vaqt. Unga yordam bera olmayapti O'taxo'jayev. OKMKga diskvalifikatsiya tufayli aytib o'tdim. Va shu bilan birga Andijonda bugungi uchrashuv oldidan juda ko'plab o'yinchilarda jarohatlar bor. Turli xil sabablarga ko'ra maydonga tusha olmayotgan futbolchilar ham bor. Ana shu ma'lumotlarga ham albatta to'xtalib o'taman. Hozir yuqoridan to'p yetkazib berildi. Menimam o'ynamagandi. Andijonda hujum Azimov foldinga bordi. Azimov qarang, hujumga baribir ko'p qo'shilyapti, do'stlar. Bugun beradi. Darvozasiga 48ta gol urgan Andijon esa OKMK darvozasini 28 bor ishg'ol etgan. So'nggi yillarda ketma-ket OKMK g'alaba qozonmoqda, teng kelyapti. Masalan, o'tgan yili Andijonda OKMK 3-2 hisobida yutgan. Mana bu stadionda ham 3-2 hisobida oktyabr sanasida Bobur Arena'da o'tgan. Alamli tarzda Andijon o'shanda mag'lub bo'lgan. Ha, juda qiziqarli o'yin bo'lgandi. Juda alamli mag'lubiyatni qabul qilib olgandi so'nggi turlarda. Bizak saqlandi bu yil. Hozir himoyachilar mudofadan chiqib ketdi, hujumga o'tib ketishga harakat. Yana ichkariga OKMK o'yinchisi to'pni ko'tardi. Endi ancha mashhurroq o'yinchi Suhrob Berdiyev u ham Andijonda qoldi. Jarohat sabab yordam bera olmayapti. Sudiyona tarkibni har yili almashtiryapti. Bu yil ham o'sha Neftchiga boy berilgan mag'lubiyatda o'tgan yil yoshartirdi. Tarkib ko'p saqlab qolibmadi. Bu yerda juda ko'p yangilar keldi. Ularni moslashish uchun mana shunday o'zgarishlar, do'stlar. Ko'ramiz, bu o'zgarishlar qanchalik o'zini oqlaydi. Hozir esa tezlikni oshirishga harakat qilib ko'rdi. Bo'lish kerak. Endi raqobat bu jamoalarning o'yini, buni PFL amalga oshiradigan ish emas, bu endi jamoalar tomonidan amalga oshiriladigan ishlar. Va jamoa bu o'yin masalan Suhrob Berdiyev, shularsiz ham bu futbolchilar asos tarkib o'yinchilari. Xamikov o'tgan yilgi baribir har bitta pozitsiyaga ikkitadan yaxshi o'yinchi tanlangandi. Sezdirmasdan bugun mana chempionat birinchi o'yinida ishtirok etyapti. Va o'sha muncha yana yangi nomlar bilan kuchaytirilib Xibay ketgani bilan Shahram Samiyev olib kelindi. Mana shu ish jarayonini davom ettirib hozirgi kunda ham Andijon klubi Tavakkal oldingi to'p uzatilgandi. Rahmonov yaxshi pozitsiya tanladi, to'pni qaytarib yubordi. Avazbek O'lmasaliyev endi biroz to'pni olib qo'ydi. O'sha uzun pas yordamida himoyadan chiqib ketayotgan raqibni hujumini buzib o'zi tezlik olib yaxshi kirib bordi. Bekmurodov kross va bu safar himoyachilar to'pni qaytardi. Bubaniya deyarli ikkinchi qavatda imkon bermayapti hujumchilarga. Xolmurodov ancha qiynalyapti. Do'stlar, o'sha ba'zi bir ma'lumotlarni hamkasb ikkinchi taymda Zafar Xolmurodovning o'g'li o'sha Aziz Xolmurodov maydonga tushgani yaqinda aytib o'tdim-ku. Bu yerda Aziz Xolmurodov Nasaf klubida O'zbekiston Superkubogida o'tgan yil emas, undan oldingi mavsum boshida Kaypanda o'tgan Paxtakor Nasaf o'yinida Xolmurodov adashmasam Nasaf
bu vaziyatda Andijon himoyadan chiqib ketdi va Takkel endi hujumga to'p boshirib berilyapti. Bugun to'liq Lukas Gurskik asoslat devor tashkil qildi. Riyosov ko'tardi, havoda Bupani yana yutdi. Lekin davom etdi hujum, zarba, darvozabon to'pni ushlab oldi. Endi bu kuchli zarba Netovga muammosiz ushlab olyapti. Andijon jamoasi jamoasining tajribali hujumchisi porlagan, ayniqsa Vushan qo'l ostida sato ochilgan. O'zbekiston chempionatini eng yaxshi o'tkazgan yaponiyalik legioner menimcha hozirgacha yaponiyaliklar Buxoroda ham bir yaponiyalik futbolchi kelgandi, Paxtakorga Yaponiyadan o'yinchi kelgandi. Yaponiyadan Sato, Bunyodkordagi Sato hammaning esida qoladi. Ko'ramiz. 84-chi daqiqa yakuniga yetyapti. Ha, men shunday fikrdaman. Bu yil chempionlik uchun kurash yanada qiziqarli bo'lsa kerak. Ayniqsa Nasaf bilan Navbahorning tortishuvi, Neftchi qo'shilib olsa, bu jamoalarning raqobati Mirzo Qutg'afurov himoya o'zgarmagani bilan markazda ham asosiy o'yinchilar turib bor, lekin Muhiddinov ketdi, uning o'rniga yangilar olib kelindi. Kamroq vaqt. O'g'irlashga harakat qilyapti. Hisob 0-0. Himoyaga otib olgani yo'q odiliklar. Boshqa o'yinlarda shu narsalar sezilyapti. Yutib turgan jamoa ikkinchi tomon hujumga o'tganda vaqt cho'zmayapti.